Bu videoda biz Roblox o'yinidagi Masha enagidan qochib ketishimiz kerak bo'lar ekan. Bu enaga 3-etajda yashaydi, ya'ni tomli uyda. Biz Masha enagidan qochib ketishimiz kerak. Xo'p, play bosamiz, normalni bosamiz va biza bilan birgalikda bugungi mehmonimiz Mr. Mezosbek Jon. Hello, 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 what's up? Да. Короче, bro, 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 keling, keling. Mana bu yerda bujon uxlayotibdi, ko'rganingizdek, xurraklarni otib, bu enaga obunachilar bilishinglar uchun. Да, o'zlari mana bu yerda narsalar to'q. Oy, turdi. Voy, a bo'ldi, uxlavordi, ketdi. Короче, enagidan qochib ketishimiz kerak. Biza obunachilar futbolga bormoqchimiz o'rtoqlarimiz bilan o'ynagani, lekin enaga ruxsat bermay, uydagilaring yo'q deydi deb. Voy! Bro, man voy, voy, voy. tushirib Man ham tushirib yuboraman-da. Короче, enaga bizga ruxsat bermasdan bizani xonaga qamab qo'ydi va biza baribir kanalizatsiyalardan qochib ketamiz Mezos bilan, chunki hal qiluvchi final o'yini bor bizda. Opa. Opana, Mezos ketdi, futbolga kech qolmasligimiz kerak. Like bosish va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bu yangi kanal va men ishonamanki, sizlar 1000 ta obunachi bu kanalga bemalol yig'ib bera olasizlar. O'shaning uchun ham bitta like или kanalga obuna esdan chiqmasin. Xo'p, ketdi Mezos. Va Opa. Kommentariy yozish Opa. обязательный, Да. majburiy, do'stlar. Majburiy. Kommentariyada shunchaki mani skinimni zo'rligi haqida yozing. Yo. Qaranglar, Mezos skini zo'rmi yoki manikimi? Manikini hali ko'rsataman. Ну, o'zinglar kommentariyada baho berasizlar. Ko'rib bo'lmas ekanda rost. Voy. Voy. Bro, ovoz chiqarmasdan, sekin, ovoz chiqarmasdan, bro. Voy, turdi. Uyg'on! Turdi. Uyg'on! Ah, bro, qoching, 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 turdi, turdi. Voy, yomon tez qo'yilar ekan bu. Voy, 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 voy. Yugurish kerak, obunachilar. Sizda bo'ldi, bro. Turg'izmasdi o'zi bu. Давай, qochish kerak. Yugur, yugur, yugur. Mana buni bosish kerak. И всё. Yugurish yo'qmi bunda? Voy, yo'q, yo'q ekanda, lekin yomon tez qo'yilar ekan u boru. Kelyapti, kelyapti, kelyapti. Voy, voy! Qani, qatga, qatga yana. O, bo'ldi, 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 yetolmadi. Voy, portlab ketdi deyapti keyin. Хорошо, obunachilar, o'tib oldik. Amallab o'tib oldik. Kelavering, bro, kelavering. Qizarib ketdi keyin bor-ku. Jahli chiqdi. Да, endi bizani endi qiynashni boshlaydi obunachilar. O'shaning uchun layklarni bosib, kanalga obuna. Voy, bu yoqdan qanaqa o'taman? Bro, mana bitta azobli narsalar bor ekan-ku. Bu yerdan o'tish просто нереал bor-u. Voy, voy, voy. Voy, u qanaqa? Birinchisini o'zida tegdim. Bro, вообще tez-ku bu. Qanaqa o'tsa bo'ladi bundan? Voy, ikkinchi marta tegdik уже. Qaranglar, temasini o'tishga harakat qilamiz, obunachilar. Sizlar bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. O'tdim, Qanaqa qilib? o'tdim, o'tdim. Qanaqa qilib? Ismiz Mezos bo'lishi kerak, короче, o'tish uchun. Qanaqa qilib, va qiyin-ku. Skiniz manikiga o'xshagan bo'lishi kerak. Ё-моё. Obunachilar, qiyin-ku o'tish. Bundan qarasanglar, tez yuribdi-da, вообще, bro. Да, bolalar, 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 eslatib o'taman. Voy, yana tegib. O'xshagan skinlar kerak bo'lsa, bemalol Robloxdan sotib olishinglar mumkin. Ha, Qayerdan sotib olsa bo'ladi, bilmaysizmi? Kommentariyada, bro, kommentariyada ссылка qo'yib qo'yganman sotib olishga. Да, bolalar, Shundoq. o'tinglar. Kommentariyada ссылка bor, Telegram kanalda o'tasizlar. 40 Robuxdan tortib, u 80 ming Robuxgacha. E, o'tolmayapman man. What the fuck? Yo'q, qanaqa, bro, bunga omad kerak-da. Chiroyli bo'lib yurasizlar. Ha. Omad kerak-da bunga реально. Yuryapti-ku, yurayotgan joyiga qarab kalla bosavering. What To'g'ri, the to'g'ri chiqib fuck? ketavering. Burilib, chapga, o'ngga surilib harakat qilsa, tepaga qarab sekin. Qanaqa qilib? Ya, erga beraveraman, bolalar, buni hozir. Qana, bro, никак o'tish. Voy, yeb ketdi. Tez-ku, bu qanaqa qilib o'tish mumkin bundan, e? O! Bizni boraman hozir. O'tqiz. Baks tamom bo'ldi. Zaynab o'tkazmayapti. Hozir sizga o'rgataman man, agar o'la olsam, o'la olmas ekanman, biroq. Harakat oxirgi. Ya, bro, Zaynab. O'tish o'tib bo'lmayapti bundan. Shunday yondan, shunday shunday bosh bukib, shunday shunday o'tib keting ilonga. Voy, shundoq shundoq qanaqa o'tib ketaman? O'tdiz mana, o'tdiz. Vo! Obunachi! Obunachilar! Voy! O't, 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 o't. Ehtiyot bo'lish kerak, ehtiyot bo'lish kerak. O'lish iloji yo'q, o'lish iloji. Amaladik, obunachilar, amaladik. Xo'p, Xo'p. Geyzerlarga. O, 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 o. Let's go, bro. Voy, mana bu paqalaydi hozir. Op, op, op. Всё. Siz tushib ketdingizmi? Yo'q. Tushmas ekansiz. What the hell? Ketdi, obunachilar. O, tepa, tepa ko'rinyapti menga. E, qaysi tomonga? Bu yoqga ekan. Yashil olmazor ekan. Ha. Ketdi, bro. Wow, kenay to'qigan tuzoqlar, obunachilar. Voy, voy, tegdim. Ayo, tegmanman, yaxshi. Xo'p, voy, voy, voy. Amalab o'tib oldim man. Voy, yana ket. Yomon tez kelar ekan u bu. O'tish qiyin. O'tdim. Ketdi, obunachilar, like или obunani bosib tashlanglar tez. Op, хорош. O'tib oldim. Ketdi bunisi Ketdi, ham, ketdi, ketdi, ketdi. Tez, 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 tez. Oxirgisi manimcha. Уже tushdi. Да, ulgurdim oxirgisi. Хорош, obunachilar, o'tib oldik. Ekan bu. Vau, menga ham yoqdi, obunachilar. Sizlarga yoqyaptimi, yo'qmi, kommentariyada yozib qoldiringlar va like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. 1000 ta obunachi yig'ib beringlar, bo'ldi, всё, kerak emas. Atiga 1000 ta obunachi, boshqa obunachi kerak emas. Voy, poyga. Uy, Men yaxshi ko'rdiganim. O'qituvchi, o'qituvchi bilan poyga. Voy, tushsangizchi mashinamdan. Ketdi. Vau. O'zi mashinangizga o'tiring siz. No, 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 no. O, boost bor ekan o'rtada. Voy, voy, bosing, bro, gazni bosing. Boostni berib turish kerak-da, bro. Bam. Yaxshi, obunachilar. Kim bilan boshqa Qani? qilar ekanda, mashina. Yo-mayo. Oh, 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 oh. Böyle sekinlashib qoldi. O'tib ketmasligi kerak bizadan. Bu Bizadan enaga o'tib ketmasligi kerak. Men o'tib ketdim, bro. Obunachilar, birinchi bo'lib o'tdik. Yeshu hoy yoy yoy. Ana qolib ketdi, bro, enaga. Siz birinchi, mandan keyin. Ha. Ew, yo ma yo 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 yo. Men birinchi. Qani? Ha, ketdim. Tushmasin boshimizga. Voy, nom tez. Voy, men Chay bu, bro. Voh, voh, voh. Хорош, tepaga chiqdi, obunachilar. Menga karta yo'qotdi. Bezo, sizgacha yoqdimi? 1 dan 10 gacha bo'lsa Sevdim qancha bu berasiz? kartani. Yo'q, bormang, bormang, yo'q, bormang. Tushib ketar ekansiz. Opa. Всё. Всё, obunachilar. Voy, men yomon ko'rgan joylarimdan bittasi, bro. O. O, endi qaqa? Voy, tepagami? Vo. Vo, bu undan ko'pi bor ekan tepada, bro. Yo, o, хорош, o'tdik. Voh! Amalladi, obunachilar, amalladi, amalladi. Хорош bu. Voy, voy! Qanaqa tushib ketish mumkin bu yerdan, bilmadim. Biz amallab tushib ketdik. Bu ko'z yumib o'tsa bo'ladigan joydan biz lekin tushib ketdik. Hop. Ha, bu Hop. alomatida bu. Ha, bo'lishi mumkin. Voy, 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 voy. E, qoching, bro, yo'limni to'smasangizchi. Yana tushib ketdingizmi? Yo, siz qo'l yo'q, tushmadim. Siz yo'limni to'syapsiz, bro. Hali ham tushmadingizmi? Ya. Ya, hali beri tushmaymiz. Tezlashing, tezlashing, bro, tezlashing. Oy, O'ldim. voy. Voy, o'lmadim. Ha, o'lmadim. Yo'q. Tasodifan. Biz hali beri o'lmaymiz. Ha? Tush tezroq. Ho. Всё. Hop. Всё. Хорош. Harakatlanyapti. Nima? Ya, biz sizdan o'tib ketib bo'lganmiz, bro. Voy, keyin uxlatdi, tushchimi? Turib ketmasin. Alo, turay. E, baqirmang, jinnimisiz? Nima turg'izdingiz? What the hell, bro? Ketdi. Yuguring tezroq. Kelyaptimi o'zi? Voy, anu gnom, katta gnom yuribdi, bro. Kelyapti, nima kelmaydi? To'g'ri yuring. Voy, yo'limni to'smang. Men orqamdan yuring, o'zim Ha, bo'ldi, bo'ldi, yo'l topdim, yo'l topdim. Хорош. Men topdim. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Cho'chqaga o'xshab nima baqiraveradi u? To'g'riga, to'g'riga. Sharshara, bro. Vau, водопад. Qarang, Vau, menga yoqdi, sizlarga yoqdimi yo'qmi? Kommentariyada yozamiz va Mezus bot deb ham.